Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men Aziko va bugungi videomizda bolalar sizlar bilan yangi Minecraftda hardcore mir ochib rivojlanib ko'ramiz. Va mana bolalar o'zinglar ham ko'rib turibsizlar, sekin mirimiz ham yaralyapti va o'sha mirimiz ham ochildi. Ozgina qotishlar bor albatta. Menimcha yo'qolib ketadi albatta. Xo'p, sal g'alatiroq joyda spam bo'libdi, lekin albatta bu yerdan ham rivojlanib ketamiz albatta. Daraxtlarni chopamiz va verstak va o'zimizga cho'p yasab olamiz. O'zimizga yog'och kirka va o'zimizga yog'ochli pikaks yasab oldik. Va endi toshlarni qazib olishimiz kerak. Doimgidek taxminiy 15 yoki 20 ta tosh qazib olaman albatta. Chunki blok ko'proq kerak bo'ladi menga albatta. Yigirma dona yetadi albatta. Lekin bu yoqni olib qo'yaman. Bay bo'ldi. Va bu yog'och pikaksda chiqadimi? Katta ehtimol bilan chiqmasa kerak. Yo'q, bo'lmaydi ekan. Xo'p, mayli, bo'lmasam tepaga chiqamiz. Let's go. Viloyatga qol. Xo'p, endi o'zimizga yog'och toshli narsalar yasab olamiz. Nima bor, lag bo'lyapti nimadir. Xo'p, ola toshli pikaks va topor yasab olamiz. Inglizcha va ruschani aralashtirib gapiryapman, o'zbekchani. O'zimizga ozgina yog'och chopib olamiz albatta. Yana ishga kerak bo'ladi. Va bu atrofda ochiqroq joylar yo'q ekan, mana shu tog'ga boramiz albatta. Ketdik. Va bolalar, men va nihoyat 50 ta obunachilik bo'ldim. O'sha 54 ta ham bo'ldik. Shu sababdan bolalar bu video ham yaxshilikka olsa, o'sha u yog'i 100 ta bo'lsak juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi. 100 ta obunachilik bo'lsam biror narsa qilamiz, bo'lmasam kattaroq videomi yoki stream yoqamiz. Oho, bu yer shayton bazm bo'layapti-yan. Mana shu zombini o'ldirib ketmasam bo'lmaydi. O'zi kelyapti. O'ldi. Bu yerlarda ko'p turish mumkin emas, chunki o'zinglar ham ko'rasizlar. Mana shu ko'mirni olib ketamiz. Va sekingina shaxtadan chiqib o'sha tog' tomonga borishimiz kerak, chunki ochiqroq joylarga borsak tezroq qishloq yokida boshqa chiroyliroq joylar topib o'sha yerdan uy, ya'ni baza qurib olamiz o'zimizga. Va nimagadir o'yinning ovozi past desam, nastroykadan o'zim tushirib qo'ygan ekanman. Shu sababdan otini ko'tarib olamiz va ovoz ancha yaxshi endi. Xo'p, biz shu tepalikka chiqishimiz kerak ekan. To'g'ridagi. Va ketdik endi. Ozgina bu yoqni tezlashtirib qo'ydim albatta, chunki juda ham video uzun, to'g'risini aytsam, juda ham ko'p. Bir 3-4 soat o'ynadim bu mirda. Oyoqlarim ham uyushib qoldi o'tiraverib. Va qo'ylarni chopamiz.
videoda ozgina qotishlar bo'lishi mumkin albatta. Mayli, bu kichkina qo'yga rahm qildim deb hisoblaymiz. Va bu yerda unchalik ham chiroyli joylar yo'q shekilli. Xuddi shu tepaliklargami, shu ploski joylar bor ekan, lekin uzoqroq ekan. Xo'p, endi xaritadan ko'rishimiz kerakki, birinchi o'rinda shu yerda ozgina ovqatlarimizni qizdirib, pishirib olamiz. Shu yerda bir kunni o'tkazib, keyin esa yo'lga chiqsak bo'laversa kerak. Temirni va ovqatlarni tezroq pishirib olishimiz kerak. Ozgina tosh yetmayapti menga. Bir dona tosh yetmayapti bitta pechka uchun, lekin menga ko'proq kerak bo'ladi. Shu sababdan ko'proq olamiz. Va bolalar, kommentariyaga yozib qoldiringlar, video montaji va sifati qanchalik yaxshi bo'lib qoldimi yoki hali hamon montajlar yomonmi, shuni yozib qoldiringlar. Men shunga qarab montajni to'g'rilayman albatta. Xatoliklarni men ularni tuzatishga harakat qilaman. O'zimizga bitta yotoq yasab olamiz va uxlab olamiz. Yo'q, hali beri uxlasak bo'lmaydigan. Bo'lmasam oddiy shu yerda ozgina kutamiz. Va mana qorong'i ham tushdi va o'zimizga bitta shit yasab olamiz va uxlaymiz. Uji mana ikkinchi kunga ham o'tib oldik va chap tomonda tepada necha kun yashaganimizni o'zi avtomatik ko'rsatib turadi. Shunaqa mod qo'shib olganman. Necha kun yashaganimni to'g'risini aytsam adashib ketyapman. Shu sababdan shunaqa mod qo'shib oldim. Xo'p, shaxtaga tusharkanmiz. Yo'q. Shaxtaga tushar ekanmiz, demak o'zimizga kerakli narsalarni yasab olishimiz kerak. Yotoqni ham olamiz, yog'och kirkani tashlab yuboramiz. Mana shu yerda shaxta bor ekan. Umid qilamanki, kattaroq shaxta tushib, ko'proq temirlar qazib olishim kerak. Menga hozir resurslar juda ham zarur. Yo'q, unchalik ham katta shaxta emas ekan va to'g'risini aytsam chuqur emas ekan. Shu sababdan yengil tushib olamiz va shu yerda bor hamma resurslarni o'zimiz bilan olib ketamiz. Birinchi o'rinda temir kerak va bu yerda temir bor ekan va 2 dona ekan, afsuski. Va bu yerda ham temir bor ekan, umid qilamanki bu ko'proq bo'ladi. Va o'ylaganimdek 4-5 ta bor ekan bu yerda. Bu bizga hozirchaga yetadi. Va endi yana boshqa ploskiroq joylarni izlaymiz. Va shu to'g'riga qarab yurish kerak ekan. Va mana yetib ham keldik. Va bu yerda chekkada qishloq ko'rinyapti. Shu sababdan birinchi o'rinda qishloqqa borib, oziq-ovqat zaxiralarini to'ldirib olishimiz kerak. Va mana uji yetib keldik, lekin men o'ylagandek qishloq emas ekan. Shu sababdan bu yerda somon bloklari yo'q ekan. Mayli, o'zimizga shu yerdan baza quramiz. Shu bo'laveradi. Hozirchaga desam yo'q, bu yer ozgina torlik qilar ekan.
Men shu katta daraxtni ostidan, ya'ni yer ostiga baza qurmoqchiman. Xuddi shu yerdan. Bu daraxt juda ham chiroyli ko'rinar ekan. Va endi sekin shaxtaga tushsak ham bo'lsa kerak. Va shu yerdan qazib ketaveramiz. Va shaxta chiqsa kerak. Shaxta ozgina kichikmi bilmadim, lekin bo'laveradi. Bu yerda ham temirlar bo'lsa kerak va bor ekan. Hammasini qazib olamiz. Creeperni ovozi eshitilganga o'xshab ketdi to'g'risi. Orqadan kelib bum etadi. Shu bilan bizning sayohatimiz shu yerda tugagan bo'lardi albatta. Va bizga mana bunaqa mis ham kerak bo'ladi albatta. Biror narsaga, birorta craftga ishlatilsa kerak, bu ham kerak qoladi. Xo'p, xuddi shu yerdan pastga qazaveramiz. Oziq-ovqat va o'zimizga kerakli anjoblar bor hozircha. Va mana bu yerda juda ham katta shaxta bor ekan. Men shu tomonga borsammikan? Mayli, o'sha tomonga qarab bosamiz bo'lmasam. Bu yoq ham ozgina tezlashtirilgan. Va nihoyat yetib keldik. Bu yerda bizni zombi kutib oldi. Va buni ham o'ldiramiz, boshqa nima ham qilardik. Va bu yerda mahluqlar hozircha yo'q. Yaxshi, bu biz uchun. Va bu yerda olmos, temir va boshqa barcha narsalarni o'zimiz bilan olib ketishimiz kerak, chunki temir va olmoslar bizga juda ham zarur hozirgi holatda. Bu shaxtada juda ham ko'p ekan temir to'g'risi. Hamma temirlarni o'zim bilan olib ketaman va albatta ko'mirlarni ham. Chunki bizga albatta ko'mir ham kerak bo'ladi, chunki temir va boshqa narsalarni qizdirish va eritish uchun albatta ko'mir kerak bo'ladi. Va albatta lazurit o'zimizga enchant qilish uchun aslahalarimizni. Va biz уже deep slate ga kelib qolibmiz. Bu yerda shaxta bor ekan, tushmaymiz. Shu yerdan olib ketaveramiz albatta. Umid qilamanki, bu atroflarda almas ham bor. To'g'risini aytsam, bu shaxtda anchagina temir bor ekan. Xo'p. Mana bu temirlarni ham olib ketamiz. Mana bu yerda ham bor ekan. Barcha temirlarni o'zimiz bilan olib ketamiz albatta. Bir stack menimcha yetsa kerak hozirchaga. Oltinlar kerak emas bizga hozircha. Bu yerda ham temir bor ekan. Va qo'shimchasiga tepada ham bor ekan. Va men o'sha modimni ozgina nastroyka qilib oldim. Endi Vein Miner modim yaxshiroq ishlaydi albatta. Kontrolni almashtirdim. Va mana Xo'p, bu yerda umuman almaz yo'q ekan. Mana bu yerda skelet otyapti o'zi. Va bu yerda ham temir bor ekan. Buni olib ketamiz. Oldik va ketdik. Va yana bu yerda ham bor ekan temir. Bularni olib olamiz albatta. Bu yerda ham bor ekan. Короче, bu shaxtda juda ham ko'p ekan, to'g'risini aytadigan bo'lsam. Temirdan muammo yo'q degan joy ekan. Xo'p.
zombilar bilan to'lib ketgan ekan o'zi. O'lib qolsam bo'ldi. Yo'q, o'lmayman albatta. Birgina zombiga o'lib ketsam bo'lmaydi, ahmoqona bo'lib qoladi. Va bu yog'ini ozgina tezlashtirdim va 56-balandlikka tushib olib, ancha-muncha almaz va temirlarni yig'ib oldim. Va mana bu yerda yana almazlar bor ekan. Xo'p, endi bularni ham olib ketib, naqd 46 ta almaz bo'lib ketibdi. Mayli, endi chiqsak ham bo'lsa kerak albatta shaxtadan. Nimaga bosilmayapti? Nimaga? Bu yoqqa qo'yilyapti. Demak, rodani ustiga blok qo'ysa bo'lmaydi shekilli, bilmadim. Xo'p, bu yog'ini ham ozgina tezlashtirdim albatta, chunki video uzun bo'lib ketadi. Va mana tepaga ham chiqib oldik. Va bu yerda ham o'sha mahluqlar juda ham ko'p. Va biz endi qishlog'imizni topishimiz kerak. Birinchi o'rinda teparoqqa chiqib olish kerak, chunki men xarita tiklayotganimda birorta creeper kelib portlab meni o'ldirib ketishi mumkin. Naqd 46 ta almaz bilan o'lib ketish niyatim yo'q. Va bu yerda o'sha qishlog'imiz orqamizda ekan. Oldimizda. Bu yerda shunchaki bir kunni o'tkazib yuborishim kerak, chunki hozir mahluqlar spawn bo'lib juda ham jonga tegadi. Va 4-kun albatta pastga tushib olamiz sekin. Bu yerdan sakrasak anchagina urinib qo'ygan bo'lamiz. Shuning uchun ham bir nechta blok qolganda sekin sakrab qochib ketamiz. Let's go. Yaxshi portlamadi. Endi biz o'zimizga men aytgan o'sha bazani quraman hozir. Mana men o'sha qurmoqchi bo'lgan joylar. Va mana shu yerdan o'sha yer ostiga qazilaymiz. Hop, birinchi o'rinda o'zimizga verstaklarini qo'yib, shu yerga narsalarimizni joylashtirib turishimiz kerak, chunki inventarim juda ham to'lib ketdi. Sandiqlarga solib qo'yaman. Va temir va boshqa ovqatlarni qizdirishga qo'yib qo'yaman, mislarni. Xo'p, bizda pechkalar bor albatta, 2 dona. Ko'mirni va boshqa narsalarni ikkiga bo'lib shu yerga qo'yib qo'yamiz. Va endi ishni boshlasak ham bo'lsa kerak albatta. Birinchi o'rinda o'zimizga almazni full set qilamiz. Yo'qsa bo'lmaydi. Yo'q. Va o'sha bizda full set almaz naqd 4-kunda. 4-kunda full set almaz bo'ldik, 16-daraja. Va o'zimizga o'sha baza qurishni boshlasak ham bo'laveradi. Shundaqgina temirdan bitta lopata yasaymiz. Xo'p. Crafting table'dan chiqib ketib qoldi, uzr. Va shu yerdan qazsak menimcha bo'lsa kerak, mana shu yerdan. Va juda ham yaxshi. Endi o'zimizga uyni qurishni boshlaymiz. Pastroqqa tushishimiz kerak. Ancha chuqurroqqa, chunki moblar va boshqa jitillar kirib olib asabni buzmasligi uchun. Va tashqarida creeper va boshqa balobatdan narsalar
portlaganda ham ichkaridagi sandiqlar va buyumlarimizga ziyon yetmasligi uchun chuqurroqqa tushishimiz kerak. Menimcha shuncha balandlik yetsa kerak. Taxminiy 10 blokcha pastga tushdik. Va bu yog'ini ham ozgina tezlashtirib yuboraman. Albatta, juda ham uzun bo'lib ketadi bo'lmasam. Bu yerdan hozir men огород qurdim. Bizga oziq-ovqat yetishmovchiligi bo'lyapti. Urug' terib keldim. Orada urug'larni ekdim va yana uy qurishni boshladim. Ya'ni uyni qazishni, sandiqlarni o'rnatdim. Daraxt chopdim, boshqa qildim. Juda ham ko'p narsalar qurib yubordim o'zim. Va albatta mob ferma ham qurishga ulgurdim bu orada. Qurishga harakat qilishga ulgurdim. Tashqaridagi narsalarni ichkariga ko'chirib, o'zi sklad yaratib qo'ydim. Ko'rishingiz mumkin. Va keraksiz hamma narsani shu yoqqa sandiqqa qo'yib qo'yamiz. Va огороддagi barcha narsalarni sekin astalik bilan ekib chiqamiz. Shu urug'larni ekib qo'ysam, keyinchalik bizga juda ham katta foyda keltiradi. Albatta, oziq-ovqat bo'yicha. Va shunaqa qizilcha deydimi, sholg'om deydimi bilmadim. Shunaqa narsalarni ham ekib qo'yapman. Kerak bo'lib qoladi albatta. Unchalik ham ko'p to'ldirmaydi-ku, mayli. Va bu yerda pishgan barcha nima bo'ladi? Sholi yarmidi. Shunaqa, yaroqchi shuni olib oldim. Va bizni potato-larimiz, ya'ni kartoshkalarimiz ham pishibdi. Uni ham ekib qo'yamiz qaytarib. Bizga ko'proq potato kerak bo'ladi, chunki uni pishirib yeganda o'sha go'sht bilan bir xil to'ldiradi ovqatni. Va endi yana mob fermani o'zi qurishga o'tsak ham bo'laveradi. 128 blok tepadan qurdim. Ha, bu oson bo'lmadi albatta. Va bu yog'ini yana tezlashtiramiz. Bizga ko'proq blok kerak. Chiqamiz, quramiz, pastga tushamiz, yana chiqamiz, yana quramiz. Juda ham katta bosh og'riq bo'ldi, ishonaveringlar. Mob ferma qurish ham oson emas ekan. Va bu yerdagi narsalarni yana qaytarib, yana emas, shunchaki qaytarib qo'yib qo'yamiz. O'zimizga kerakli barcha narsalarni olib olamiz, qaytarib o'zimizga blok va boshqa narsalar bizga juda ham kerak bo'ladi. Adashmasam bizda hozir 5-kun. Va kravatimizni shu atrofga qo'ysak bo'lsa kerak menimcha. Va men ikkinchi pastga tushadigan joy qilmoqchiman. Bizga juda ham asqotgan bo'lardi albatta. Bu yoqqa biz jitirlarni va shunaqa bozor qilmoqchiman men. Shu sababdan pastga yana bitta xona quraman, ya'ni qazib yarataman.
Va bu anchagina ko'proq vaqt olsa kerak. Bu yerda ko'mir bor ekan va buni olsakmikin? Menimcha shunchalik kattalik yetsa kerak. Va ko'mirni olaman ekan baribir. Va bu yerni sekingina yamab qo'yamiz. Va shunaqa kattalikdagi xona bizga bemalol yetadi. Xo'p, mana endi anchagina qulay va yaxshiroq bo'ldi. Bu yerni yoritib qo'yishimiz kerak, chunki monsterlar spawn bo'lib jonga tegadi. Ozgina yorug'lik bo'lsa ham ular spawn bo'lisha olmaydi. Va yana mob fermani qurilishiga qaytsak ham bo'lsa kerak, o'zimizga kerakli o'zimizda bor barcha bloklarni olib ketamiz va yog'och ham albatta kerak bo'ladi. Va qani boshladik endi. Let's go. Tepaga yana chiqdik va mob fermani qurilishini ham boshlab yubordik. Mob ferma ham почти tayyor. Va mob ferma ham ishlayapti desa ham bo'laveradi. Ozgina sekin va chalaroq ishlayapti nimagadir. Va tepani ko'zdan kechiramiz va bu yerda moblar bor, lekin juda ham kam nimagadir. Bu yerda mana bu o'rgimchak disketiga qilyapti va tushib ketdi menimcha. Zombini sekin yapishib tashlaymiz. Va bola video ham tugay deb qoldi. Shu sababdan bu videoga o'zingizlar izohlarida, kommentariyada video yaxshi chiqdi yoki montaj bo'lmay qolibdi, shunaqa o'zingizlar fikringizni yozib qoldiringlar. Va albatta kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni ham esingizdan chiqarmanglar albatta do'stlar. Va tezroq obuna bo'lsanglar, xuddi shunaqa yaxshi videolar ko'proq chiqaveradi.